Yangiqo'rg'on tumanida bog'dorchilik qilish maqsadida yer sotib olmoqchi bo'lgan shaxsning ishini oson bitirib berish maqsadida undan 100 million so'm miqdorda pora so'ragan shaxs viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash bo'limi xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Dastlabki lavhamiz shu haqda. Shu yil 9-oktyabr kuni Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasiga Namangan va Uchqo'rg'on tumanlarida yashovchi 2 nafar fuqaro ariza bilan murojaat qilib, unda joriy yilning 6-oktyabr kuni dehqonchilik qilish uchun Yangiqo'rg'on tuman O'zak qishlog'iga borgan vaqtlarida bir ayol bilan tanishib qolib, ayolga molxona qurish va dehqonchilik uchun yer maydoni qidirishayotganini aytsa, ayol Yangiqo'rg'on tuman hokimligida tanishi ishlashini aytib, ularga tanishining telefon raqamini beradi. 7-oktyabr kuni Yangiqo'rg'on tumanida yashovchi fuqaro ularga yer olishda yordam berishini aytib, Hadikent qishlog'iga olib boradi. Ko'rsatgan 5 gektar yer maydoni hozirda fermer xo'jaligiga tegishli bo'lib, uni tuman hokimligi zaxirasiga qaytarib, molxona va bog'dorchilik uchun qarorni qayta chiqartirib berishi evaziga 100 million so'm pul mablag'i talab qilganini bayon qilgan. Arizada fuqarolar ushbu shaxsning harakatlari qonuniyligini tekshirib berilishini so'rashgan. Shu kuni viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tadbir davomida fuqarolardan pora talab qilgan shaxs va uning 2 nafar sherigi 100 million so'm pullarni olayotgan vaqtlarda qo'lga olindi. Holat yuzasidan xolislar ishtirokida tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirilgan. Hozirda mazkur fuqarolarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda, Xitoy Xalq Respublikasida korrupsiyaga yo'l qo'ygan va pora olgan shaxsga nisbatan qattiq jazosi belgilanadi. Uning qarindoshlariga esa u otib o'ldirilgan o'q uchun to'lov hisob varaqasi yuboriladi. Mamlakatimizda bunday qonun bo'lmasa-da, pora olgan kimsalarning belgilangan tartibda jazo olishi muqarrardir. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining o'rinbosari polkovnik Toshxo'jayev Doniyor Baxtiyarovich tomonidan tasdiqlangan reja asosida Namangan viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tergov boshqarmasi xodimlari uchun o'quv seminari tashkil etildi. Tafsilotlar navbatdagi lavhamizda. Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi majlislar zalida o'zlashtirish yoki rastrata yo'li bilan talon-taroj qilish jinoyatlarida aniqlanishi lozim bo'lgan holatlar, jinoiy yo'l bilan topilgan daromadlarni legallashtirish jinoyatlarini tergov qilish amaliyoti va uslublari, amaliyotda kelib chiqayotgan muammo va ularni hal etish yo'llari mavzusida o'tkazilgan o'quv seminarda jinoyat ishlari bo'yicha Namangan viloyat sudi, viloyat prokuraturasi, advokatlar palatasi, viloyat hududiy boshqarmasi, iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash departamenti, viloyat boshqarmasi, davlat moliyaviy nazorat boshqarmasi, soliq boshqarmasi vakillari hamda tergovchi va surishtiruvchilar ishtirok etishdi. O'quv seminari davomida sud tergov amaliyotida uchrayotgan muammolar ko'tarilib, kelgusida ularni hal etish yo'llari bo'yicha taklif va fikrlar almashildi. Shuningdek, davlat moliyaviy nazoratini amalga oshirish rasmiylashtirish tartibi mavzusida ham moliyaviy nazorat boshqarmasi vakili tomonidan fikr-mulohazalar berib o'tildi. Iqtisodiy jinoyatlarni bartaraf etish va ularga qarshi kurashda o'zaro hamkorlikni yanada kuchaytirish borasida esa talab va takliflar o'rganib chiqildi. Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi xodimlari 26 sonli mehribonlik uyiga tashrif buyurib, mazkur muassasada tarbiyalanayotgan bolalar holidan xabar olishdi. Navbatdagi lavhamiz shu haqda. Namangan shahridagi 26 sonli mehribonlik uyida 80 ga yaqin bolalar tarbiyalanadi. Bu yerda ularning yaxshi ta'lim tarbiya olishlari uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Ota-ona mehridan yiroqda bo'lgan bolajonlarning ko'ngillariga biroz bo'lsa-da quvonch ulashish maqsadida Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi xodimlari tomonidan tarbiyalanuvchilar holidan xabar olindi. Bugun mehribonligimizda juda katta bayram bo'ldi. Bolajonlarim juda ham xursand, chunki bizi mehr muassasamizga Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasining bir guruh xodimlari tashrif buyurishdi. Bular bolajonlarimizga chiroyli sovg'alar, sovg'a-salomlar, haligi tibbiy muolaja uchun kerak bo'ladigan dori vositalaridan ham sovg'a tuhfa qilishdi. Bolajonlar bu bugungi o'tkazilgan tadbirdan juda katta taassurot qoldirib, kelajakda ichki ishlar xodimi bo'lib, yurtimizni, osmonimizni musaffo bo'lish uchun, xalqimizni tinch osoyishta yashash uchun xodim bo'lish degan fikrlar paydo bo'ldi. Faqat o'g'il bola. 36 o'g'il bola bor, o'sha yerda.
Mehribonlik uyida yaratilgan shart-sharoitlar bilan tanishish barobarida bolalarning o'z qo'li bilan tayyorlagan hunarmandchilik buyumlarini ko'rib, ichki ishlar organi xodimlari hayratlarini yashira olmadilar. Albatta, maskanda bolalar bo'sh vaqtini maroqli va foydali ishga sarflashi uchun har bir yigit-qizning qiziqishidan kelib chiqib, turli to'garaklar faoliyat olib boradi. O'ttalar sho'rlik boshingdan o'ynatib shamshirlarini Necha xon, necha sulton, necha ming xon o'zbek. O'qishga, bilim olishga qiziqishi kuchli bo'lgan bolajonlar tinchlik va vatan haqidagi she'rlari bilan mehmonlarda iliq taassurot qoldirdilar. Tarbiyalanuvchilar va xodimlar qizg'in suhbatidan so'ng bolalarning ko'plarida kelgusida ichki ishlar organi xodimi bo'lish istagi paydo bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Mana bu bolajonlar bilan hammasini xonalariga kirdik, gaplashdik, ularni bir yuzidagi tabassum, ularda qobiliyatlarini ko'rib, haqiqatda bir taassurotimiz boshqacha bo'ldi. Iqtidorli bolalar ham ichida ko'rdik. Ichki ishlar xodimi bo'ladigan qizlar bilan gaplashdik. Mana buni ichida talantli bolalar bor ekan, ularni tasviriy san'atdan shunday narsalarni yaratganki, ko'rib hayron qolasiz. Biz bularni hammasiga, ishlariga kelajakda bo'lgan niyatlariga rivojlar tilaymiz. Bundan keyin xudo xolasa kelajakda bundan boshqa nimalarga mana shu jamoamizdan kelishgan holda xabar olib turishdi, tez-tez tashrif buyurishdi o'zimizga maqsad qilib oldik. Tashrif buyurgan mehmonlar uchun tarbiyalanuvchilar tomonidan kuy-qo'shiqlar ijro etildi. O'z iqtidorini namoyon etayotgan shijoatga to'la yigit-qizlarning boshqa bolalardan kam emasligiga yana bir bor amin bo'lgan xodimlar orasida ko'z yoshlarini yashira olmaganlar ham bo'ldi. Tergov boshqarmasi tomonidan tashkil etilgan bugungi tashrif mayus nigohlarga biroz bo'lsa-da quvonch nurlarini qaytargan bo'lsa ajab emas.